Bismillahirrahmanirrahim. Allah Taala'ya hamd ve sanalar Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge salatu salamlar bolsun. Sizler bilen haftalık tefsirden bulayotken dersimizde Yasin suresi gelip tuhtagen edik. Bundan aldınge derslerimizde Sebe ve Fatır surelerini tafsirine kılıp ötken bulduk. Elbette tafsirden maksadımız Alloh taoloning so'zlarini imkon qadar to'g'ri tushunishlikka, uni to'g'ri talqin qilishga harakat qilish va o'zimizga kerakli bo'ladigan o'rinlarda ibrat va darslarni olishlikdir. Demak, Yasin surasi mashhur bo'lgan sura. Musulmonlar bu surani juda ko'p sevib tilovat qilishadi. Bu sura musulmonlarning qalblariga juda bir ham yoqqan desek ham bo'ladi. Shundan bu sura ko'p takror qilinadi, ko'p o'qiladi. Shu sababdan bu surani ma'nolarini bilish, oyatlar borasida tadabbur qilish, bu nimalarni o'z ichiga olgan, qanday hukmlarni, qanday ibratlarni Alloh taolo bu sura orqali bizlarga bayon qilib bergan, shu narsalar haqida ham inson o'zi bir tafakkur qilib o'ylanadigan bo'lsa, albatta bu surani tafsirini bilish o'zi uchun lozim ekanligini his qiladi. Yasin surasini bu qadar darajada odamlarni qalbiga kirib borishi yoki bo'lmasa bunchalik darajada tarqalib mashhur bo'lib ketishligi ayrim hadislarga binoan deb aytsak ham bo'ladi. Bular har bir narsani qalbi bor, Qur'onni qalbi Yasin surasi deydi. Yana Yasin surasi to'g'risida boshqa fazilatli hadislar keladi. Lekin afsus bu hadislar aksari zaif bo'lgan hadislar, ayrimlar esa hattoki to'qima bo'lgan rivoyatlardan iboratdir. O'zi aslida Qur'on suralarini aksariga odamlar tomonidan hadislar to'qilgan. Buni odamlarni o'zlari ham e'tirof etishgan. Nima bo'lgan taqdirda ham Qur'oni Karimni hamma suralari barakotlidir. Hamma suralar Alloh taoloning kalomi. Ular orqali bandalarga Alloh taolo zarur bo'lgan narsalarni bayon qilib bergan. Albatta biz Qur'on Karim suralarini hammasini o'rganishligimizni o'zimizni biz burchimiz deb bilsak ham bo'ladi. Demak, bugun Yasin surasining tafsirini aytib boshlaymiz. Yasin surasini ayrim fazilat to'g'risida kelgan hadislardan, ya'ni o'lim to'shagida yotgan odamga Yasin surasini o'qinglar degan mashhur rivoyat bor. Bu rivoyatni ham ayrim olimlar zaif deb aytadi, ayrimlari maqbul deb aytadigan bo'lsa. Lekin shunda ham o'lim to'shagida yotgan odamga o'qiladi bu. Ayrimlar aytib qo'yishadi, o'zlari tomonidan aytishadiki, Yasin surasi yo uyoqlik, yo buyoqlik qiladi deydi. Ya'ni o'lim to'shagida yotgan odamni jon taslim qilishligiga yordam beradi yoki bo'lmasa u odam sog'ayib, yaxshi bo'lib ketadi deyishadi. Shundan bo'lsa kerak, Yasin surasini o'lim to'shagida yotgan, kasal bo'lgan odamlarga ham ko'plab o'qiladi. Yasin surasi Makkada nozil bo'lgan suradir. Bu sura Yasin deb nomlangan hamda o'sha Yasin harflari bilan boshlangandir. Biz avvalgi darslarimizda aytib o'tgan edik, ma'nodan uzilgan harflar bilan boshlangan suralar bor. Bular 29 suradan iboratdir. Shularning birisi mana Yasin surasidir. Yo va sin harflardan tashkil topgan. Olimlar buni tafsiri borasida aytib o'tishadiki, turli gaplardan shuni ma'qul bo'lgani shuki, Alloh taolo ayni mana shu harflardan Qur'oni Karim so'zlarini aytgandir. Agar ey insonlar qo'llaringizdan keladigan bo'lsa, sizlar ham mana shunday so'zlardan, mana shunday harflarni ishlatish orqali Qur'ondek bir kitobni keltiringlar. Agar qo'llaringizdan keladigan bo'lsa deb insoniyatni maydonga chorlaydi. Lekin insoniyatni qo'ldan kelmaydi. Sababi bu Alloh taoloning kalomidir. Alloh taoloning kalomi esa albatta insonlarni gapiradigan darajasidan yuqori bo'ladi. Alloh taolo buni shunday yuqori ham qilib qo'ygan. Shundan mana Qur'oni Karimni inson tinglaydigan bo'lsa, eshitadigan bo'lsa qalbiga juda yoqadi. Buni so'zlari insonga bir sehr bag'ish etib, ilhom bilan inson bu oyatlarni tinglaydi. Musulmon bo'lsin, musulmondan boshqasi bo'lsin, hattoki uni qalbigacha Qur'oni Karim kirib boradi. Mana shu ham Alloh taoloning bu so'zlari ekanligiga dalolat qiladi.
Qur'oni Karim ma'nolari ham xuddi shuningdek, Qur'oni Karimda oyatlarini tuzilishi ham shuningdek, barchasi Alloh taolo tomonidandir. Yasin demak surasi bu ayrim odamlar aytgandek payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga berilgan nom ham emas. Aniq ochiq bo'lgan suratda rivoyat kelmagan, ya'ni Yasin bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ismlari degan mazmunda. Shundan bu boshqa suralar kabi ma'nodan uzilgan harflar bilan boshlangandir. Ana undan keyin Alloh taolo Qur'oni Karim odatda harf ma'nodan uzilgan harflardan keyin aksar holatlarda Alloh taolo Qur'oni Karim haqida aytib o'tadi. Alif lam mim zalikal kitobu la rayba fi. Alif lam mim bu kitob hech qanaqangi shubha yo'qdir deb Qur'onga ishora qilib o'tadi. Aynan mana shu yerda ham Alloh taolo Yasin surasini boshida Yasin harflardan keyin val Qur'anil Hakim deb bizlarga aytib o'tadi. Ya'ni Alloh taolo Qur'oni Karimga bu o'rinda qasam ichib aytadi. Hakim bo'lgan Qur'onga qasam deydi. Hakim degan nima degani? Hakim degan bir necha ma'nolarni o'z ichiga oladi. Ulardan birisi hikmatlik. Haqiqatan Qur'on oyatlari, so'zlari juda ham hikmatlidir. Alloh taolo bu kitobni hikmatli qilib tushirgandir. Shuningdek, oyatlari ham mustahkam, insonlarning ustida o'z hukmlari bilan hokim hamdir. Shuni demak Alloh taolo bizlarga bayon qilib, ana shu ayni Qur'oni Karimga qasam ichib aytadi. Nima narsani asosda Alloh taolo qasam ichdi? Nima uchun qasam ichdi? Innaka laminal mursalin. Albatta siz payg'ambarlardan yuborilgan elchilardansiz deb Muhammad sallallohu alayhi vasallamga aytib o'tadi. Demak, Alloh taolo qasam ichib turib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning risolatini tasdiq etyapti. Negaki mushriklar ko'p gaplarida aytib o'tishardi. Qala alladina kafaru lasta mursala. Kofir bo'lgan kimsalar aytishdi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan, siz payg'ambar emassiz. Alloh taolo tomonidan yuborilmagansiz deb turib, bular payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni payg'ambarligini inkor etishardi. Shundan Alloh taolo bu o'rinda Qur'onga qasam ichib aytdiki, ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, albatta siz Alloh taoloning rasulisiz. Alloh taolo tomonidan yuborilgan rasulsiz deb aytib o'tadi. Ala siratim mustaqim. Payg'ambar bo'lgandan keyin albatta to'g'ri yo'lda bo'ladi. Negaki to'g'ri yo'l Alloh taoloning yo'lidir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning qilgan rivoyatlariga ko'ra bir kuni o'tirdilarda bir yo'lni chiziq chizdilar. To'g'ri chiziq chizdilar. Va aytlarki bu Alloh taoloning to'g'ri yo'li dedi. Hamda undan keyin o'ng tomonga, chap tomonga har xil chiziqlarni chizdida bu chiziqlarni boshida bu shaytonning yo'llari, har birta yo'lni boshida shayton odamlarni do'zaxga chaqirib turadi degan mazmunda aytib o'tadilar. Ana undan keyin oyat kalimani ham o'qib aytib qo'yadilar. Va anna hada siroti mustaqiman fattabi'uhu va la tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabili. Ya'ni bu meni to'g'ri yo'lim, ayting ularga, bu meni to'g'ri yo'lim, boshqa yo'llarga ergashib ketmanglar, ular sizlarni Alloh taoloning yo'lidan adashtirib qo'yadi dedi. Haqiqatan hozirgi paytda, bundan oldin ham, o'tmishda ham bor edi, hozirgi paytda juda ham o'tib ketdi. Alloh taoloning yo'lidan burib ketadigan, do'zaxga qarab olib ketadigan yo'llar juda ham ko'payib ketdi. Juda ham turli tuman bo'lib, Allohning yo'lidan adashtiradigan yo'llar ko'payib ketdi. Bularni barchasi do'zaxga olib boradi. Ateizm bo'lsin, boshqa aytaylik, juda ham ko'plab insonlarni dindan chalg'itadigan, islom dinidan chiqaradigan harakatlar bo'lsin, o'sha yo'nalishlar bo'lsin, dinlar bo'lsin, bular juda ham hozirgi paytda urchib ko'payib ketdi. Demak, Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni to'g'ri yo'lda deyish bilan birgalikda, demak, unga ergashinglar, sizlar ham to'g'ri yo'lda bo'lasizlar. To'g'ri yo'l esa Alloh taoloning jannatiga olib boradi. Tanzilal azizir rahim. Ya'ni Qur'oni Karim bu Rahmonir Rahim, ya'ni Azizir Rahim, Alloh taoloning qudratli bo'lgan, hech ham mag'lub bo'lmaydigan, barcha narsalarning ustidan g'olib bo'lgan, shu bilan birgalikda mehribon, insoniyatga rahmdil bo'lgan zot tomonidan nozil qilingan Qur'oni Karimdir deb aytib o'tadi. Demak, Qur'oni Karimga Alloh taolo qasam ichish bilan birgalikda Qur'oni Karimni
o'zi tomonidan nozil qilingan kitob ekanligini bayon qilib o'tdi. Shuning bilan birgalikda Alloh taolo o'zini aziz deb ismini keltirdi. Aziz hech kimdan mag'lub bo'lmaydigan, hamma narsaning ustidan g'olib bo'ladigan zotni. Va innahu la kitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi va la min xalfihi. Ya'ni Qur'oni Karim borasida Alloh taolo aytib o'tadiki, bu aziz bo'lgan zotning kitobidir. Ya'ni bu kitobni oldidan ham, ortidan ham hech qanaqangi botil bo'lgan narsa kelmaydi. Biron narsa Qur'oni Karimni o'zgartira olmaydi. Biron narsa Qur'oni Karimni adashtirib yubora olmaydi deb aytib o'tadi. Ana undan keyin esa Ar-Rahim dedi, Alloh taolo o'zining mehribonligini bayon qilib o'tdi. Haqiqatan mehribonligidan Alloh taolo Muhammad sallallohu alayhi vasallamni payg'ambar qilib yubordi. Insoniyatga yubordi. Rahmat qilib yubordi. Ha, Qur'oni Karimda Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Biz sizni butun insoniyatga rahmdan mehribon qilib, rahmat qilib yubordik dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kelishligi rahmatdir. U zotni o'zi ham juda ham mehribondir. Ummatlariga bo'lib ham juda ham mehribon bo'lgan zotdir. Mehribonligi haqida ko'plab hadislar keladi. Ular haqida avvalgi darslarimizda aytib ham o'tgandik. Qur'oni Karimni Alloh taolo insoniyatga rahmat qilib nozil qildi. Rahmat ekanligi esa insonlarga dasturul amal bo'ldi. Nima narsalarga insoniyat amal qiladigan bo'lsa, to'g'ri yo'lda bo'ladi hamda Alloh taoloni jannatiga daxil bo'ladi. Bu narsalarni Qur'oni Karim bayon qilib berdi. Qur'oni Karimni Alloh taolo nimaga nozil qilganligini aytib o'tadiki, litunzira qauman ma unzira abauhum fahum ghafilun. Siz qavmingizni ogohlantirishligingiz uchun dedi. Alloh taolo Qur'oni Karimni nozil qildi. Shunchaki bir kitob qilib emas, balki uni dasturul amal qilib, insonlar amal qilishligi uchun Alloh taolo nozil qildi. Shundan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga aytdiki, biz sizga Qur'onni nozil qildik, siz albatta payg'ambarlardansiz, siz bu Qur'oni Karim bilan qavmingizni ogohlantiring dedi. Ma undira abauhum fahum ghafilun. Bir payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qavmiga Alloh taolo bir uzr sifatida keltirib o'tdiki, bularning ota-bobolariga payg'ambar kelmagan dedi. Bularga ogohlantiruvchi kelmagan dedi. Haqiqatan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam arablarga, Makka mushriklariga, o'sha atroflarga birinchi payg'ambar bo'lib keldilar. Avval Ismoil alayhissalom payg'ambar bo'lib kelgandi. U juda ham avvalgi davrda bo'lgan. Shundan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kelishigidan oldin odamlar Ibrohim alayhissalomni dini asosida Alloh taologa ibodat qilardi ayrimlar. Demak, bular uzoq muddatdan beri payg'ambar kelmaganligidan bularga ogohlantiruvchi o'tmagan, fahm g'ofirun, shu sababdan ular g'aflatda edi. Oxirat nimaligini bilmasdi, oxiratga iymon keltirishmasdi. Yoki bo'lmasa, risolat nimaligini bilmasdi bular. Ana o'shandagi g'aflatda bo'lganda, ana o'sha qavmlarni siz ogohlantirishligingiz uchun biz sizga Qur'oni Karimni nozil qildik deb aytib o'tdi. Demak, insonlar risolatdan uzoq bo'ladigan bo'lsa, g'aflatga tushib qolar ekan. Alloh taoloning risolatidan, Qur'oni Karimdan odamlar uzoq bo'ladigan bo'lsa, bular g'aflatda bo'lib, shuning uchun g'aflatga tushmasligi uchun inson Qur'oni Karimga ko'proq berilish kerak. Oxiratni ko'p eslash kerak. Yaxshi amallarni qilib gunohlardan tiyilish kerak. Mana shunda inson o'zini doim seryak holatda tutadi. Laqad haqqal qawlu ala aktarihim fahum la yu'minun. Dar haqiqat payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularni ogohlantirdi. Makka davrida ularni ko'p da'vat qildi. Shunday bo'lar ekan, laqad haqqal qawlu ala aktarihim. Ularning ko'pchiligiga Allohning azobi haq bo'ldi dedi. Fahum la yu'minun. Bular iymon keltirmaydilar deb aytib o'tdi. Haqiqatan mana qancha mushriklar bo'ldi. Bular bilib turib iymon keltirishmadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni rasul ekanligini, risolatini bilib turib inkor etishdi. Bular ana o'shandek bo'lganligi uchun, bilib inkor etganligi uchun, qalbi muhrlanib qolganligi uchun Alloh taolo bular iymon keltirmaydi endi deb aytib o'tdi. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila al-adqan fa hum muqmahun. Albatta biz ularni ana shundan keyin
Bular bilib turib iymon keltirmayapti. Shuncha qaytarg'ilarga qaramasdan bular o'zlarini o'nglamayapti. Shirkdan voz kechmayapti, Alloh taoloni yolg'izlamayapti, oxiratga iymon keltirmayapti, risolatni qabul qilmayapti. Ana undan keyin nima qildi Alloh taolo? Biz ularni bo'yinlariga kishan sub bog'lab qo'ydik dedi. Ana o'shanday bo'lgan holatlardan keyin Alloh taolo bo'yiniga kishan urib qo'ydi. O'zi aslida bo'yinga kishan qo'l bilan birgalikda uriladi. Qo'lini ham, bo'ynini ham ularni bog'lab qo'ydik. Fahiya ila al-adghan fahum muqmahun. Bu kishan ularni jag'larigacha keldiki, ularni jag'larini, yuzlarini osmonga qaratib, ular o'zlarini juda ham yuqori tutib, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni mensimasdan, u kishini ustidan masxara qilib kulib, shunday yashab o'tadigan bo'lib qoldilar dedi. Ular kibr qilardi. Aytishardi, shu payg'ambar olib keldimi deb. Koshki edi bir boy badavlat bo'lgan, obro'li bo'lgan odam payg'ambar bo'lgan deydi deb Muhammad sallallohu alayhi vasallamni ustidan kulib masxara qilishardi. U kishini tahqirlashardi. Ana o'shandan Alloh taolo ularni zanjirband qilib, ular demak iymonni qabul qilmaydigan bo'lgandan keyin Alloh taolo ularni o'shunday qalblarini muhrlab qo'ydi. Fahum muqmahun, muqmahun degani ular bog'lanib qoldi. Mahbus bo'lib, demak ular xuddi qamoqqa tushgan odamdek bog'lanib qoldi. Demak bular haqni qabul qilmaydigan, undan yuz o'giradigan mana shunday holatga bo'lib, aqllari yo'q, ularni onglari hammasi qotib qoldi. Qabul qilmaydigan darajaga kelib qoldi. Va ja'alna min bayni aydihim saddan va min xalfihim saddan fa awshaynahum fa hum la yubsirun. Biz ularni, ya'ni o'sha mushriklarni shunday qilganlaridan keyin bilib o'zlarini bilmaganga olganligi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ustidan kulib masxara qilganligi, u zotni e'tirof etishga bo'yinlari yor bermayotganligini Alloh taolo bilgandan keyin aytdiki, biz ularni oldilaridan ham, ortilaridan ham to'siqlar qo'yib qo'ydik. Demak, ularni qalblariga muhr urildi. Ular iymon keltirmaydigan darajaga bo'lib qoldi. Bulardan misoli mana Abu Jahl. Abu Jahlni bir kuni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zini oldiga borib da'vat qiladi. Shunda aytadiki, ey Muhammad dedi. Men seni payg'ambar ekanligini bilmaydi deb o'ylaysanmi dedi. Bilaman dedi. Lekin iymon keltirmayman deb ochiq aytadi. Sababi Banu Hashim bilan birgalikda biz o'rtamizda raqobat bor edi. Ular bir yaxshi amalni qiladigan bo'lsa biz qilar edik deydi. Hojilarni bir sug'orish bo'ladigan bo'lsa biz ularga taom berishdik. Xullas kalom ana shunday ishlarda bir-birimiz bilan raqobat qilardik. Birdan Banu Hashim orasida payg'ambar kelib qoldi. Biz oramizda esa yo'q. Shuning uchun biz uni e'tirof etmadik, qabul qilmadik deydi. Demak ular bilib turib payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni qasddan qabul qilmaganligini aytadi. Ana o'shandan Alloh taolo biz ularni oldilariga, yonlariga shunday muhr urib qo'ydik. Fa ushaynahum, ko'zlarini ko'r qilib qo'ydik, haqni ko'ra olmaydi. Fa hum la yubsirun. Ular haqni, to'g'rilikni ko'ra olmaydigan qilib qo'ydik dedi. Wa sawa'un alayhim a andartahum am lam tundirhum la yu'minun. Demak, farqi yo'q ularga. Siz endi ularni mana shunday holatga tushgandan keyin, Alloh taolo ularni shunday qilib qo'ygandan keyin ogohlantirasizmi, ogohlantirmaysizmi? Farqi yo'q, ular iymon keltirmaydi dedi. Hozirgi mana o'rinda ko'radigan bo'lsak, hozirgi davrda mana yahudlarni dop ko'radigan bo'lsak, Falastinda nima ish qilishyapti? BMT qonunlari chiqdi. Butun dunyo ishiga nimalarda ular urushni qoralab turib, yahudlarni urush to'xtatishligini talab qilib qancha qonunlar va boshqa narsalar chiqdi, hammasini biladi, lekin inkor etadi, e'tirof etmaydi. Mana shunday holatni bir tasavvur qiladigan bo'lsak bo'ladi. Farqi yo'q ularga, siz ogohlantirsangiz ham urushni qilaveradi, boshqa desangiz ham o'sha urushni qilaveradi, ya'ni ular to'xtamaydi. Mana shunday holat. Demak payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrida mushriklar ham xuddi shunday edi. U zot kelib qanchalik ularni ogohlantirmasin, ularni qulog'iga u narsalar kirmasdi. Aksincha payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ustidan masxara qilib kulib, u kishini kamsitishardi. Har xil laqablar, yomon laqablar bilan laqablashardi. Innama tunziru man ittaba'a adh-dhikra wa khashiya ar-rahman bil-ghaybi fabashshirhu bi-maghfiratin wa ajrin karim. Ana undan keyin Alloh taolo payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni tushkunlikka tushmasligi uchun yuqoridagi oyatlarni bir tasalli suratda keltirib o'tdi. Xafoming, bular mana shunday holatda deb. Lekin ko'nglingiz tushib ketmasin. Siz chaqirayotgan bu da'vat, qilayotgan da'vat ogohlantiruvlarga ijobat qiladigan kimsalar ham bor. Bu kimsalar zikrga ergashgan, ya'ni Qur'onga ergashgan va xoshiyar rohmana bil g'oyib,
Rahmon bo'lgan zotdan, Alloh taolodan g'oyibona qo'rqadigan, garchi u zotni ko'rmasa ham his etadigan, u zotni kuzatib turganligini o'zida his etib, u zotga g'oyibona iymon keltiradigan kimsalar, ana ularga siz ogohlantiradigan bo'lsangiz, ularga bu ogohlantiruv ta'sir qiladi dedi. Ularga bu ogohlantiruv o'tadi. Ular bundan o'zlari amallarini to'g'rilaydilar. Fabashshirhu bimag'firatin va ajrin karim. Ana o'shunday bo'lgan kimsalarni siz chaqirayotgan Qur'onni qabul qilgan, Alloh taolodan qo'rqqan, oxirat uchun amal qiladigan, sizga ergashadigan kimsaga endi siz Alloh taolo tomonidan bo'ladigan mag'firatni xabarini bering, hamdu va ajrin karim, ulug' bo'ladigan, juda ham katta bo'ladigan ajr mukofotlarni xabarini bering ularga dedi. Mana shunday bo'lgan kimsalarga ajr mukofotlar bor. Bu esa zimdan o'sha Makka mushriklariga bo'lgan da'vat bu ham. Qaringlar, sizlar qabul qilmadinglar, Alloh taolo tomonidan shunday holatga yo'liqtiladingiz. Kimlardir yaqinlaringiz, ehtimol aka-ukalaringiz, otalaringiz, farzandlaringiz kimlardir sizlardan qabul qildi. Bularga Alloh taolo tomonidan ham mag'firatlar ham buyuk ajr mukofotlar, ya'ni jannatlar bo'lishligini xabarini berilyapti. Sizlar ham qaytinglar u yo'llaringizdan, itoat etinglar, qabul qilinglar, sizlarga ham ana shunday jannat bo'ladi degan mazmunda aytib o'tadi. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kull shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ana undan keyin Alloh taolo insonlarni, musulmonlarni ham ko'ngillarini xotirjam qildi. Inson qiladigan amallari hech kim ko'rmasa ham Alloh taolo tomonidan ular yozib qo'yiladi. Bizda ilkamizda farishtalar bor. Ular biz sodir etadigan amallarni yozib qo'yadi. Hattoki ko'nglimizdan o'tadigan yaxshi amallarga ham Alloh taolo ajr mukofot bitib qo'yadi. Biz inna nahnu nuhyil mauta. O'liklarni tiriltiramiz dedi. O'liklarni tiriltirishlik mana shunday iymon bilan, Qur'on bilan bo'ladi. Xuddi shunday oxirat kunida esa rostdan, haqiqatdan o'lgan odamlarni hisob kitob uchun tiriltiramiz dedi. Va naktubu ma qaddamu va atharahum. Biz ular taqdim etgan narsalarni yozib qo'yamiz. Xotirjam bo'linglar. Insonlar qiladigan yaxshi amallari, mu'minlar qiladigan yaxshi amallari zoyi bo'lib ketmaydi. Innal ladina amanu va amilus solihati inna la nudiyu ajra man ahsana amala deb Alloh taolo aytib o'tadi. Iymon keltirgan yaxshi amal qilgan kimsalarning amallari zoyi bo'lib ketmaydi. Biz ularning amallarini zoyi qilmaymiz dedi. Demak, hammasi bitib qo'yiladi. Va atharuhum. Xuddi shuningdek insonlar qiladigan amallari, hattoki dunyodan o'tib ketgandan keyin ham u insonlarga amallar yozilib turadi. Sadaqa-i joriyalar bor. Bu insonlar vafot etib ketgandan keyin ham ularga yozib turiladi. Ya'ni bir inson yaxshi farzand qoldirdi. U farzand undan keyin ota-onasining haqqiga duo qiladi, yaxshi amallarni qiladi. Albatta bu o'sha odamdan qolgan asoratdir. Bu asoratlardan Alloh taolo amallarini ham yozib turadi. Hadis sharifda ham keladiki, qaysi bir kimsa bir yaxshilikni yo'lga qo'yadigan bo'lsa, uni qilgan odamni ham ajri bo'ladi, hamda uni shunga sabab bo'lgan odamni ham ajri o'ziga bo'ladi. Uni ajr mukofotdan ishlasa kamaytirilmaydi dedi. Demak, bir odam yaxshilikni yo'lga qo'yadigan bo'lsa, o'zini qilgan amaliga ham ajr oladi. Unga ergashib kimdir o'sha ishni qilgan bo'lsa, u qilgan odamlarni ajr mukofotdan kamaytirilmagan holatda bu odamga ajr mukofotlar yozib turiladi. Bunday bo'lgan amallar qancha-qanchalar bor-ku. Inson o'zidan kelgan ilm qoldiradi deb aytganda, inson o'zidan keyin yaxshi solih farzandlar qoldiradi, o'zidan keyin yaxshi amallarni qoldiradi, yaxshiliklarni qoldiradi. Kimdir masjid ko'rib, kimdir yana boshqa daraxt bo'lsin deb aytganda, mevali bo'lgan daraxt bo'lsin yoki daraxt bo'lsin soyasida dam olib o'tiradigan, xullas kalom, insonlar o'tib ketgandan keyin ham o'sha amallarini yaxshi ixlos bilan qilgan bo'lsa, insonlarga ajr mukofotlari borib turar ekan. Shundan Alloh taolo biz sizlar ularni amallarini ham yozib qo'yamiz, u amallardan keladigan asorat natijalarini ham biz ularga bitib qo'yamiz dedi. Ya'ni inson ko'yinni xotirjam qilsin, Alloh taolo o'zi nazorat qiladi bu narsani. Insonni qiladigan har bitta yaxshi amali zoyi bo'lmaydi. Va kull shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Barcha narsalarni inson qilganlar, ya'ni yaxshi amal bo'lsin, yomon amal bo'lsin, yomon amallarda ham xuddi shuningdek
insonlar yomonlikni yo'lga qo'ygan bo'lsa, ularni o'ziga ham gunoh bo'ladi, qilgani sababli boshqalar ham qiladigan bo'lsa, ularga gunoh bo'lish bilan birgalikda o'sha yo'lga qo'ygan odamlarga ham gunohlar bo'ladi. U tomondan ham bu tomondan ham. Biz bu narsalarni hammasini Lavhul Mahfuzga bitib qo'yamiz dedi. Imomi mubin degani Lavhul Mahfuzda aytib o'tiladi. Nimaga endi imom deb keltirildi? Chunki imom deganda boshqalar unga ergashadi. O'shani ko'rsatmasi bilan amal qiladi. Farishtalar aynan Lavhul Mahfuzda yozilgan narsalar bo'yicha amal qiladi. Ya'ni kimni jonini olish kerak bo'lsa, xullas kalom o'sha ishlarni farishtalar bajaradi. Shundan imomi mubin deb aytib o'tdi. Demak, barcha amallar Alloh taoloning huzurida yozib qo'yilar ekan. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته